Yo'lda sodir bo'lgan bir voqea haqida so'z yuritmoqchimiz. Poytaxtimizda taksi haydovchisiga pichoq o'qtalgan qiz bilan bog'liq hodisa ko'pchilikda turli fikrlarni uyg'otdi. Qizning so'zlardan kelib chiqib, kimlardir haydovchi yigitni shilqimlikda ayblayotgan bo'lsa, boshqalar qizning so'zlari yolg'onligini, uning qilmishiga yarasha jazo berish kerakligini aytishmoqda. Lekin internet tarmoqlaridagi har xil fikrlar holat bo'yicha izohlar emas, balki ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan olib borilgan surishtiruv ishlari hodisaning asl mohiyatini ochib beradi. Hozirgi lavhamizda ayni vaziyat haqida so'z boradi. Ma'lum bo'lishicha Spark haydovchisi kira qilish maqsadida yo'lda uchragan fuqaroni mashinasiga o'tkazadi. Manziliga yetay deganda orqa o'rindiqda o'tirgan yo'lovchi qiz avtomobil egasining bo'yniga pichoq tiraydi. Shahadara tomonidan shu Durrulbay Narodov tomoniga qarab o'zim mashinam Spark mashinamda yurib kelayotganda yo'l chetida ostanovkada bir qiz qo'lini ko'tarib taksi to'xtatib turgan ekan. Oldiga borib to'xtadim. Mashinam o'ng tomonidagi oynasini tushirib qayerga borishini so'radim. Keyin bir ostanovka, mana metrogacha dedi. Ha chiqing dedim. Narx nimasini ham ana qilmadik. Gaplashmadim. Keyin 350 350 metrdan keyin chorahaga yaqinlashdi. Chorahaga yaqinlashganimda 84-chi avtobus bor ekan, shu avtobus bilan orqama ketdan yurib keldik. Chorahadan o'tdik, svetofordan o'tdik. Avtobus o'ng tomonga pavorotni yoqdi. Men ham avtobusning harakatiga qarab o'ng tomonga pavorotimni yoqib, ostanovkaning yoniga sekinlashib, shu orqamdagi anaqani qizni tushiraman degan niyatda sekinlashmoqchi edim. Bo'ynimga birdaniga pichoq tortib qoldi. Birinchisida bo'ynim achishganday bo'ldi, unaqa tushunmay qoldim. Boshqaruvni yo'qotgandan keyin avtobusga borib urildim. Tashqariga chiqib odamlardan, turgan odamlardan yordam so'rab baqirib ana qildim, mashinadan tushib kelib yana pichoq tirashda davom etdi. Keyin 10 sekundcha o'zimga kelib oldimda, qarasam hech kim yordam bermayapti, odamlar shatta qo'lini ushlab qayirib, keyin oxir odamlardan so'radim. 102ga telefon qilib beringlar. Mana bo'ynimda pichoq tortib oldi, qon oqyapti. Iltimos yordam beringlar degandan keyin odamlar ham boshqacha anaqa bilan keyin hamma harakat qilib, hali qizni o'rab olishdi. Telefon 102ga telefon bo'ldi keyin. Bo'yniga reska olib, bo'yniga o'sha pichoqni rostda ushlaganmanmi, chapda ushlaganmanmi bilmayman o'zim. Men uni prosta qo'rqitmoqchi edim. Bunday harakat qilgan paytda menimcha tegib ketgandir, lekin unga qattiq qilganmanmi bunaqa yoki yolg'ondan qilganmanmi bilmayman to'g'risi. Qizning iddaosiga ko'ra, haydovchi unga nisbatan tegajonlik qilmoqchi bo'lgan. Bordi-yu shunday bo'lganida, mashina to'xtashi bilanoq qiz tajovuzkordan qochib qutulishga harakat qilmasmidi? Bu yerda aksincha haydovchi avtomobildan tusha solib atrofdagilardan 102 raqamiga qo'ng'iroq qilishlarini iltimos qiladi va yordam so'ray boshlaydi. Kim tushdi mashina birinchi? Birinchi bo'lib u tushdi. Keyin esa men risk tushdimda yo'qol yo'qol dedim unga. Bir nima qilib qo'ymasin deb qo'rqdimda unga yana shunaqa qildim. Pichoq kirib ketsa-chi bu yerda bo'ladi, negina? Yo'q, unaqa qilmasdim. U ana u ustalar ishlatadigan pichoqni. Masalaga o'rganish va surishtiruv ishlaridan so'ng oydinlik kiritiladi.